Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, kanal obunachilari, sog'masiz, salomatmisiz? Hammalaringizni hayit, qurban hayit ayyomi bilan chin dildan tabriklaymiz. Yanagi yil shu kunlarga o'ynab kulib shu kunlarga yetaylik. Mana biz hozir Krasnoyarskda Sopka degan joyda o'rtoqlarimiz bilan dam olishga kelgandik. Ozgina bo'lsa-da bir chiroyli yerlarni sizga qilib o'taman. Promo efirga chiqmadim. Promo efirda ko'pinchalik svez yaxshi bo'lmay qotib qolyapti. Bu yerda kelin-kuyovlar ham aylanishga keladigan joy ekan. Azizlar, mana aylanishga kelingizlar. Ana bu yerda o'rtoqlarim bilan kelganmiz, o'tiribdi ular, chunki videoga olma deyapti. Bir yerde kim borliklarini aytib beraman hozir. Bobur Dushabayev, Yodgor, Oybek, keyin qani sal xarob bo'lib qoldi. Shu yerda Fazliddin va bitta taksi bolamiz bor. Mana shunaqa yangiliklar Krasnoyarskda. Bugun biz aylanishga chiqqan edik. Boya bir soat oldin Xo'jand kafesiga ham o'tib borsak, o'zimizda semliklar akalar bor ekan, Shaqodamning akalarimiz. Ularni ham iltimos qilishdi, bir siyomga qilib qo'ygan, siyomga qilib qo'ygan bizlarni ham deb, chunki obunachi ekan. Siyomga qilib chiqardik YouTube'ga. Negativ kommentarlari ham yozilyapti. Har xil video chiqaryapsan, unaqa bunaqa deb. Endi to'g'ri, sal xalq bilan ishlash qiyinroq, lekin obunachilarimni xafa qilish niyatim yo'q. Hurmat qilib chaqirgandan keyin chiroyli qilib siyomga qilib chiqarib qo'ydim. O'sha videoga ham iltimos qilaman, kommentariya ko'p. Negativ kommentariyalaringizni yozmasalaringiz yaxshi bo'lar edi. Albatta aziz yurtdoshlar, bitta-bitta like, bitta-bitta podpisatsiya bosib qo'yamiz. Podpisatsiya qilinmaganlar, kelingizlar, mana shularga dam olib ketasizlar. Bugun bayram. Hammalaringizga ishlaringizga omad, charchamangizlar. Yaxshi kunda ko'rish nasib etsin hammalaringizga. Sog' bo'lingizlar. E'tibor uchun rahmat.